Dinozavrni tuxumida o'ynayotganlar juda katta xato qilasizlar do'stlar. Bu dinozavr qirilib ketganiga 1 billion yil bo'lyapti. Bu dunyodagi eng katta qopoq bo'ladi. Ya'ni bir umr to'lmaydigan kanalizatsiyalarimizning qopog'i. Shu ko'rib turgan narsalar endi do'stlar bir umr to'lmaydigan kanalizatsiyalar bo'ladi. 3 tonnadan boshlab o'n kattasi 50 tonnagacha. Nimaga to'lmaydi desalaring, buni o'zini maxsus bakteriyasi bor, ichidagi narsani suvli yerga singitib yuboradi. Endi zayk suv chiqib ketadigan joylarga bemalol o'rnatsalaring bo'laveradi. Do'stlar, xo'p, narxiga keladigan bo'lsa, 7 million so'mdan 9 ming dollargacha. Katta-katta domlarga shunaqa kanalizatsiyaga ruxsat olib berishga ham yordam berishadi. Gazini bos. Bu sohada 3 yil 4 yildan beri ishlayotgan Sohibjon akamizdan suhbat olib boramiz. Sohibjon aka birinchi navbatda meni o'zimdan so'rashyapti, ya'niki xo'p, bu olgandagi rostdan foyda bo'ladimi deyishyapti. Eng katta savol, hammani qiziqtirgan. Ha, foyda bo'ladi aka. Foydasi, xo'p, hidi bo'lmaydi, to'lmaydi aka. O'zining maxsus bakteriyasi bor. Har 6 oyda sotib turilsa bo'ldi. Aka, 6 oyda 1 million so'larga hamma sudasi gap bo'ladi. Nechta million so'larga? Xonadonlar uchun 50 ming so'm aka. Hozirgi kunda. Bundan buyog'iga arzonlasa arzonlaydiki, ko'tarilmaydi. Chunki bu narsa O'zbekistonga endi kirib kelyapti, misol aka. Köpeyse köpeyat ki azaymaydı. Ha, demek ona kalıgı 1 milyon 500 milyon diken gapler nato oraya. Yok, nato oraya. Çünkü Ali, adamla gapler var yaptı halas. Peki 50 milyon 6 ayda 1 metre oşu doğrusunu sapıyordu bu oldu. Oldu. Doğrusu da muamma bu muydu? Doğrusu da muamma bu muydu, özümüzde var. He, daimi var. Var. He, hop, aka karin. Bunu katlayıcı ornatsa bo'ladi. Yani loyli joylar, qattiq joylar, katlayıcı koysa, yani su çıkıp oluyordu joylar bu 1 minutdan keyin. Ularga koysa bo'ladi mı? Hamma joyga qo'ysa bo'laveradi. Aka, asosan sho'x joy bo'lmasa, misol, bundan suv chiqadi, yer suv demaydi aka. Misol, qancha yomg'ir yog'adi, yer emib ketadi. Nimaga yomg'irda suvda yog' yo'q aka, tarkibida. Biz bakteriya shu yog'larni parchalab, endi qo'pol bo'lsa ham aytamiz, odamning axlatining 12% yog'da aka. Asosan yog'lama yig'iladi. Bu yog'larni parchalab suv qilib beradi, biz bakteriyamiz aka. O'shaning hisobiga to'lmaydi deymiz. Bu shisha toladan bo'lgan bakteriyani uyim deb aytgan. O'zbekchasiga tushuntirgan. Bakteriyani uyi. Ha, oddiy yamaga solinganda aka, hidini yo'qotadi, endi u alig emas. O'shaning uchun mana shuni ishlab chiqarilgan aka. Ya'ni bu, ya'ni uyni ichiga qo'ysam bezapasnisi yaxshi. Bezapasnisi yaxshi. Muammo bo'lmaydi, ya'ni uyga keyinchalik bu alig bir narsa bo'ladimi, xavflimi deb so'rashadi-da. Naqa hech qanaqaligi ziyon tomoni yo'q aka buni. Endi qarang, buni agar mahallaga yo'lsa yo'lar bir joyi bo'lib qolsa, endi xalqlar to'g'ri joy, ashnaqa joyga to'g'ri keladigan akalarimiz bor-da endi misol. Unaqa joyga qo'ysa, necha tonnani ko'tarib ustiga yani mashina o'tsa bo'ladimi bemalol demoqchiman. Bemalol o'taveradi aka, bu 25 sant yerda tagida qolsa, любой mashina o'taveradi. 50 tonnagacha endi bunday qilib aytganimda aka, agar undan ham ko'p yuk o'tadigan joyga to'g'ri kelib qolsa, biz aytib qo'yamiz, bu karkas qilib beton qilib yuboriladi. Ha, ustida yana plus nima bo'laveradi. Bo'ldi, bezapasin. Demak, o'sha uni yo'li bor. Ular hamma uni qilib berasizlar, xudo xolasa. Endi qarang, agar buni zakaz beradigan bo'lsa, o'zingiz ham borib ko'rlab o'rnatib berasizlarmi yo o'zi ko'rlab berish kerak bo'ladi? O'zi o'rnatib oladimi? Unda o'zimiz borib kavlab o'rnatgani yetkaza olmaymiz aka. Ha, ha, ha. Joyni rasmini aytamiz, kavlatib bitta zilda shibyonka ketadi. Endi har xil ketadi. Uni aytamiz qancha ketishini. To'kstirib qo'yishadi, o'zimiz borib tayyor yamaga joylashtirib berib kelamiz aka. Aholi uchun mana shu kichkina narsa. Ha, mana shu 3 tonnaligimiz aka. Aholi uchun mana shu 3 tonnaligi. Xo'p, aka, endi qarang-da, ana kattasi ko'proq qatla olyapti. Asosan aka, u zavodlarga, tekstil, dom, shunaqa ko'p. Ya'ni kanalizatsiya yo'q joylarga. Ha, kanalizatsiya. Hozir har xil joylarga domlar qurilyapti, kanalizatsiya yo'q joylar bo'lyapti. Ha, o'shalarga qo'yib beryapmiz o'shani. Nechta bitta kattasi 50 tonnaligi nechta aholiga yetadi? Endi u aka, uni 25 ta xonadon bo'ladigan bo'lsa, misol Sharxonda qo'ydik, 25 talik kvartiraga bitta qo'yib berdik aka shuni. Ha, ha, ha. Bemalol yetadi o'sha. Yetadi. Ha, ha, yaxshi. U yog'ini hisoblab aytamiz aka. Uni hisoblab berasizlar, qancha qanaqa hammasini chiqarib berasizlar. Bunga qarang, faqat kanalizatsiyani suvmi yo hammom suvlarini ham tushirsa bo'ladimi? Qanaqa bo'ladi? Hammasi ketaveradi aka bunga. Ha, dushovoylar ham ketaveradi. Oshxona ham ketaveradi. Nimaga desangiz, addeni kamerasi bor aka. Ha. Suv aralashadi. Chiqish bittada. To'y tushish ikkita bo'ladigan bo'lsa, hammom hojat bittaga kelyapti, ko'hna bittaga kelyapti. Ha, bu uchga bo'lingan-da bu narsa. Ichida ikkita, uchta kamerasi bor ekan. Ha, mana bitta teshigi turibdi, mana ko'rib turibsizlar, mana bitta, ikkita, mana shu yerda ko'rinib turibdi aka. Mana bu yerda bor ekan, yaqinroq kelaveringlar. Endi uzoqdan ko'rsatma deyishmasin. Endi aka, bu holatda bo'ladi, mana mashina holati tayyorlanib o'rasizlar.
Yaxşı ki, endi qarang aka, buni qatlargacha dastakalarimiz bor aka, bularda. O'rta Osiyoga bor aka. O'rta Osiyoga bor. O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston, daholasa. Muammo bo'lmaydi ularda. Yo'q, muammosi yo'q daholasa aka. Aka, endi mana kattalari qanaqa? Bu necha tonnalik ko'proq nimalarga olishyapti? 10 tonnalik aka u. Misol 3-4 ta qo'lni qo'shna. Bitta bo'lib, ham qiladiganlar bor. Keyin qo'lida bir 50-60 ta odam ishlaydi, 100 ta. O'shalarga qo'yib beramiz aka. Qilinadi aka. Bizda asosan standart shoxonadorlar uchun 3 kamera 3 tonnalik qilamiz aka. Narxi 7 million so'm mana bu tomondan olishingiz mumkin. Endi beton quyib aka. Nima qilsa ham 5-4 million bo'ladi tarasxot. Bu 7 million so'm aka. Biz to'lmaydi deyapmiz, bakteriyasi bor deyapmiz, to'g'rimi aka? Muammo bu. Asosan hid bo'lmaydi aka hozir. Asosiy hid bo'lmaydi. Kim unga hamma yo'lni qo'shib olsa bo'lasiz. Aytganingizdek, suvni, nimani sterilniy mashinagacha. Pul to'lagandan keyin endi qarang. Hop, kichkinasi necha kunda tayyor bo'ladi? Mana kattasi necha kunda tayyor bo'ladi? O'shanga ayt savol berib o'tay endi baribir. Hop, bir pul to'lasa, oldin necha pul to'laydi va necha kunda tayyor bo'ladi? Tek kattasi pul to'lasa, misol, necha kunda tayyor bo'ladi? Unga necha pul to'laydi unga ham? Xo'p, aka, kattasini o'sha zakazga chiqaramiz. Bu ham ketadi degan. Zakazga mana kichinalardan tayyori bor, prosta bizda 4 ta guruhga olib borib o'rnatadi degan. Ularni vaqtiga qarab oldindan hech qanaqa to'lov olmaymiz aka. Misol katta bo'ladigan bo'lsa, misol 3 ta 4 ta ketadigan bo'lsa, uni gaplashiladi. Gaplashiladi. Unga qarab to'lov olinadi. Lekin kichkinaga o'zi addenni to'lov olinmaysiz. Yo'q, oldindan 1 so'm pul olmaymiz aka. Ha, yaxshi ekanda demak, zakazchilar va'daga ishonadi. Endi jicha-picha 10% olsalaring ham rasodga to'g'rimi? Ha, demak unga to'g'ri keladi. Aka, xo'p, bakteriyadan tashqari bu endi qarangda chirish chirimasligi qanaqa o'sha bu shisha tola deyilgandan keyin chirimasligi o'shani hisobga berilyaptimi? Ha, shisha toladan bo'lgan. Aka, shu Rossiyada ishlab kelganmiz, Sankt-Peterburgda 50 yilga garantiya berishsa to'lmasligi. Bu endi eng umr uzoq narsa mash material. Aka, nimagaki bu shisha tolada polni o'zingiz ham bilasiz. O'shani hisobiga. O'shani hisobiga mana shunaqa bo'lyapti. Xo'p, endi mana bitta har xil turlari bor, kattasi bor, kichkinasi bor. Aka, buni qarang, buni olsa, mana misol mana shuni hozir 7 million deyapsa, xo'p, buni dastavkasi ichida bo'ladimi? Shuni aytib o'taylik. Yo, dastavkasini o'zi qo'shib beradimi o'sha odamlar? Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida aka. Ha, va Toshkent vohalargacha 8 million so'mgacha chiqamiz u yerda. Ha, kelishilinadi, aka. Vodiy bo'ylab 7 million aka, xonadon uchun mo'ljallangan. Hop, hop. Uyog'i 8 million. Aka qarang, endi o'zi ko'lab olgandan keyin, ya'ni o'sha egasi ko'lab qo'ygandan keyin ulab berishlar o'zi qoladimi yo sizlar qilib berasizlarmi? Yo'q, biz to'chga chiqarib berib kelamiz aka. Ulashga tayyor qilib beramiz. Ha, demak, mana shuni 100% moslab berasizlar, ag'ini santexnik ulab olaveradi. Ulab olaveradi. O'sha nimasini urvinini qo'yib berasizlar, ya'ni o'sha uyga moslab turib urvinini baland pastini qo'yib berasizlar. Qo'yib beramiz aka. Xo'p, ko'lagandan keyin nima nima olish kerak? Shibyonga kerakmi, nima kerak bo'ladi? Bitta zilda shibyonga ketadi, shu aka. Endi 6 küp ketadi aka bizda shibyonga. Ha, 6 küp ketadi. Har yerda har xil shu 6 küpgacha ketadi. Xo'p, endi aka, mana bitta bu uzunchoqlar turibdi. Bular nima uchun bu qatlarga? Bular o'sha haligi boya aytganimizda aka, katta misol tekstil zavodlari aka. Ha, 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 ha. 100-200 odam qo'lida ishlaydi. Kriyaz vazifasini bajarib beradi. To'g'ri, bunga kelib ulanadi hammasi aka. Bunda obrobotka qilib turib, yoniga yana qo'yiladi-da buni. Filtr qilgani. Ha, ikkita qo'yiladi buni. Buni abzatini yo bitta yo ikkita haligisiga qara, odamni hajmiga qarab turadi. Shunaqa aka bu. Ha, demak, buni ikkita olish kerak bo'ladi bundan. Bundan o'sha ikkita yoki uchta. Buni tashkilotlar ko'proq olyapti, deyapsiz bu gapingiz bilan. Shunaqa aka. Ha, ha, ha. Endi akalar, mana qo'limizdan kelganicha ma'lumot berdik. Aka, endi Qirg'iziston, Tojikiston ularga ham o'rta Osiyoga ham bor dedingiz. Shu rostmi aka? Bor aka. Xohlasa harakat qilamiz. Yo'q, harakat qilamiz xohlasa. Akalar, mana o'zlaringizga guvoh bo'ldilaring. To'liqroq savollarni berdim, realni garantiyalari bor haqiqatdan ham O'rta Osiyoga birinchi bo'lib olib kirgan akalarimiz, mashhur akalarimiz bo'ladi. Hamma yo'qqa garantiya berishadi va yetkazib berish, xizmatlar o'rnatib berish hamma yo'qqa bor, unda muammo bo'lmaydi. Xudo xolasa, o'sha toshliq joy bo'ladimi, qumliq joy bo'ladimi, hamma yo'qqa xudo xolasa o'zlari sharoitidan kelib chiqib, bitta video rolik qilib, Telegramdan, WhatsAppdan tashlasangiz ko'rib turib, aytib berishadi, o'shanga qarab zakazni olaverasizlar, katta, kichik, tonnasiga qarab aytilaveradi. Xudo xolasa, ha, akalar, shu joygacha ko'rganlarga rahmat deymiz. Albatta, yoqqan bo'lsa like tugmachasini bosib, do'stlarga podlisa qilib qo'yinglar. Mana kimlardir oqtarib yurgan bo'lsa, to'liq ma'lumot berdi degan umiddaman. Agar xato qilgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Albatta, like bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar.